24500 dollarga 43500 mashinaning narxi. 42500 14800 dollar. 13500 dollar. 44000 dollarga 38500 dollarni 31000 dollarni 31800 dollarga. Hozirgi kunda butun O'zbekiston bo'ylab har taraflama mashinalarda narxlarida tushish kuzatilmoqda. China Motors'da ham narxlarda anchagina farq bo'ldi, ya'ni narxlar anchagina pastga tushdi. Keling, bugun sizlar bilan hamma mashinani narxlarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, bu mashina BYD Song Champion elektromobili. Menimcha, buni xarakteristikalarini aytib o'tirish ham kerak emas. Eng full varianti 605 km yuradigani. Bu mashinaning narxi 28500 dollar, 1 yillik garantiyasi bilan bo'ladi, lekin primoy nomizga rastamochka bilan chiqadi. Shu spravka emas, lekin primoy nomizga rastamochka bo'lib chiqsa ham biz 1 yillik sizga garantiya qilib beramiz. Boshqa joyda umuman sizga hech qanaqa garantiya berishmaydi mashinaga, primoy nomizga chiqqanda biz esa sizga 1 yillik garantiyani mashinani shuna nomizga rastamochka qilib chiqarib berganda ham 1 yillik garantiya beramiz. Xo'p, bu mashina BYD Seagull elektromobili. Bu ham eng full varianti, ya'ni o'sha 400 km yuradigani flying degan pozitsiyasi. Bu mashinaning narxi 14800 dollar. Ya'ni nomingizga rastamochka bo'lib chiqadi, primoy mashinani egasi siz bo'lasiz, ya'ni tamojna siz nomingizga chiqadi mashina. Xo'p, keyingi mashina bu yoqda BYD ni Tang elektromobili, bitta to'liq zaryad bilan 730 km yuradi. 6 kishilik varianti, ya'ni monitorlarda obnovleniyasi bilan kelgan, ya'ni prashivkalari yangi. 4 sideniyalarda abagrev, abduf, massaj tizimlari mavjud. Bu mashinani siz shot spravka orqali, ya'ni rasmiy shartnoma olib, mashinani xarid qilib 2 yil yoki 50 000 km probegga garantiyasi bilan xarid qilishingiz mumkin. Xohlasangiz kredit, xohlasangiz перечисление, umuman to'lovini farqi yo'q, shot spravka bo'ladi, nomingizga chiqadi, primoy shot spravka. 43500 mashinaning narxi. Menimcha bu mashinani ta'riflab o'tirish ham kerak emas. BYD Seal elektromobili bitta to'liq zaryad bilan 700 km masofani bosib o'ta oladi. Juda ham ko'plab video qilganmiz bu mashinaga ham. Bu mashinaning narxi esa 42500 dollarni tashkil etadi. 2 yillik garantiyasi bilan shartnoma orqali to'lov qilasiz, ya'ni istalgan to'lov usuli bilan mashinani olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Keyingi mashina BYD E2 elektromobili. Bu mashina ham umuman ta'rifga ega emas, chunki O'zbekistonda juda ham katta popularnostga ega bo'ldi. Juda ham ko'p tarqalib ketdi. Bu mashinaning narxini esa kommentariyada taxmin qilib ko'ring. Agarda taxminingiz to'g'ri chiqmasa, sizga mashinaning to'liq narxini ham kommentariyada javob qilib yozib qoldiramiz. Xo'p. Keyingi avtomobillarimiz BYD Chazor. Bu mashina gibrid. Buni siz shot spravka orqali xarid qilsangiz bo'ladi, ya'ni shartnoma bo'ladi, shartnoma orqali to'lov qilasiz. Mashinaning narxi 26 000 dollar. Buni siz undan tashqari to'lov usullaridan buni 5% bo'lib to'lashga ham xarid qilishingiz mumkin. Ya'ni boshlang'ich 13 000 dollar mashinani 50% narxini berasiz, qolgan 13 000 dollarini 13 oy davomida bo'lib to'lab olib chiqib ketsangiz ham bo'ladi. Shot spravka 2 yillik garantiyasi bilan bo'ladi. Changan Benben elektromobili bitta to'liq zaryad bilan 300 km yuradi. Bu mashinaning narxi ham o'ziga yarasha anchagina arzon, ya'ni bu mashinani siz 13500 dollarga tayyor holatda salondan shot spravka bilan olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Bemalol tayyori bor. Shartnoma bilan olgan mashinangiz, ya'ni shot spravka bo'ladigan har bitta mashina kredit bilan ham olsa bo'ladi, leasing bilan ham olsa bo'ladi, naqdga ham olsa bo'ladi. Ish qilib to'lov turi umuman qiziq emas. Keyingi mashina BYD Han elektromobili, bitta to'liq zaryadda 715 km masofani bosib o'ta oladi. Bu sizga eng past pozitsiyasi emas, ya'ni hozirgi kunda eng past pozitsiyasini ko'pchilik arzon narxga olib kelishyapti. U 510 km yuradigan varianti. Bu shot spravkalik, xohlagan to'lov usulingiz bilan 44000 dollarga salondan olib chiqib ketishingiz mumkin, tayyor. BYD Seal boya aytganimdek, bu faqatgina qora rangi, xuddi shunaqa 42500 dollarga salondan tayyor holatda olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Xo'p, BYD Song L elektromobili. Bu mashina bitta to'liq zaryadda 660 km yura oladi. Xo'p. Buni siz menimcha ko'p narsalarni aytib o'tirishim shart emas, chunki ko'pchilik bu mashina haqida ham biladi. Bu mashinaning narxi 38500 dollarni tashkil etadi. Bu mashinani albatta siz shot spravka orqali xarid qilishingiz mumkin. Hech qanaqa naqd to'lov shart emas. Kredit qilib olsangiz ham bo'ladi, shot spravka bo'ladi, 2 yillik garantiyasi bilan. BYD Chin elektromobili. Bu mashina ham eng full variantida, ya'ni 600 km yuradigani. Xo'p, bundan pastroq pozitsiyalarni ham anchagina ko'p sotishadi, ya'ni 400 km yuradigani bor, 500 km yuradigani bor.
Bu mashinani shot spravkalik narxi 2 yillik garantiyasi bilan, любой to'lov usuli bilan 31800 dollarga salondan olib chiqib ketishingiz mumkin. Xo'p, keyingi mashinamiz benzinli mashina Jetaur X70 Plus 1.6 turbo dvigatellik mashina. Xo'p, bu mashinani hozirgi kundagi tayyor holatdagi narxi shot spravkalik 31000 dollarni tashkil etadi. Keyingi elektromobilimiz BYD Yuan Plus. BYD Yuan Plus 5-inchi pozitsiyasi bitta zaryadda 500 km yura oladi, 204 ta ot kuchiga ega. Bu mashinani siz shot spravka bilan 2 yillik garantiyasi bilan, bu mashinani siz tayyor holatda shot spravka 2 yillik garantiyasi bilan olib ketishingiz mumkin. Bu mashinaning narxi esa 27800 dollarni tashkil etadi. Keyingi avtomobil benzinli mashina Jag G7. Menimcha O'zbekistonda o'sha Toshkent ko'chalarida ham anchagina ko'p ko'ryapsiz degan umiddaman, chunki bu mashina rostdan ham juda ham ko'payib ketdi. 1.5 turbo dvigatelga ega bo'lgan mana shu chiroyli avtomobil 253 million so'mni tashkil etadi narxi. Albatta shot spravkalik bo'ladi hamda mashinaga 3 yil yoki 100 000 km probegga kafolat ham beriladi. Keyingi avtomobilimiz BYD Han Limited Edition. Bu boyagi BYD Handan farqi bor, ya'ni rangida birinchidan, ikkinchidan 3.9 sekundda 0 dan 100 gacha tezdan oladi. Lekin yurish zaxirasi sal kamroq bo'ladi, ya'ni 610 km ni tashkil etadi. Xo'p, bu mashinaning narxi esa 52500 dollarni tashkil etadi. Tayyor shot spravkalik 2 yillik garantiyasi bilan bo'ladi. KX3 Pro elektromobili bitta to'liq zaryad bilan 400 km masofani bosib o'ta oladi. Bu mashinani ham siz anchagina menimcha ko'p ko'rgansiz. Bizning salonda turgan mashinalarning hammasi eng full pozitsiyasi, siz ko'chada ko'rgan KX3 Pro elektromobilining birontasi full emas. Chunki ularning hammasida 360 gradus kamerasi ham yo'q, diskasi ham seriy bo'ladi, ya'ni sal prostoroq bo'ladi. Bu mashinani siz tayyor holatda shot spravka 2 yillik garantiyasi bilan 26000 dollarga olib chiqib ketsangiz bo'ladi, yoki de pulim naqd, menga shot spravka bo'lish shart emas deydigan bo'lsangiz, 24800 dollarga mana shu mashinani tamojinadan primoy nomingizga chiqarib beramiz. Ya'ni bir kunda ishingiz bitadi. Keyingi mashina BYD Yuan Pro elektromobili bitta to'liq zaryad bilan 400 km masofani bosib o'ta oladi. O'ziga yarasha qulayliklari juda ham ko'p. Ya'ni bu mashina ixchamligiga qaramasdan shahar uchun juda ham zo'r. Panorama lyuk deysizmi, 360 gradus kamera deysizmi, monitor deysizmi, hamma narsasi bor. Bu mashinani narxi 20500 dollarni tashkil etadi. Shot spravkalik, naqdga emas. Primoy nomingizga chiqadi, 2 yillik mashinani garantiyasi bilan haydab olib chiqib ketaversangiz bo'ladi. Keyingi mashina KX3 Pro, faqat ko'k rangi. Bu mashina esa Beijing EU5 elektromobili. Bu mashinani narxini aytib o'tib ketaman, sizlar ko'pchilik bilsa kerak bu mashina haqida ham. 400 km yuradi. Narxi 24000 dollar. Buni ham bizning salonimizning o'zidan 5% bo'lib to'lashga olsangiz bo'ladi. Ya'ni qanaqa? 12000 dollarni to'laysiz, qolgan 12000 ni qolasiz 12 oyda, qolasiz 13 oyda bo'lib to'laysiz. Agarda naqdga olaman deydigan bo'lsangiz, 22000 dollar ham qilib beramiz. Menimcha bizning avtosalonda bo'lgan hamma mashinalarning narxini ko'rib chiqdik. Menimcha hozir tashqarida ham yana 5-6 xil mashinamiz bor, ularning ham narxini ko'rib chiqamiz. Ko'chada bizda asosan Jag firmasiga tegishli bo'lgan mashinalarimiz bor. Ya'ni Jag M4, Jag M3 mikroavtobuslarimiz ham sotuvda tayyor. Bularning batafsil narxi bilan tanishishingiz uchun bizni raqamlarga telefon qiling, chunki har kuni bu mashinalarning hozirgi kunda narxi o'zgarib turibdi. O'rtacha 19500 turadigan Jag M3ni ham anchagina arzonroq qilib, bonuslari bilan chiroyli qilib beramiz. Xo'p, bu yerda Jag pikap joylashtirilgan, ya'ni bu mashina o'ziga 2 tonna yukni bemalol ko'tara oladigan 2 turbo dvigatelga ega bo'lgan Jag pikap mashinaning narxi, bu pikapning narxi esa 383 million 700 000 so'mni tashkil etadi. Xo'p, bundan tashqari bizda Jag GS6, Jag G7, Jag GS8 mashinalari ham bor. Xo'p, Jag GS8 avtomobillari, ya'ni 6 kishilik crossover, undan adashmasam bitta yo ikkita qoldi. Uni ham topib berishga harakat qilamiz. Agar olaman deydiganlar bo'lsa 321 million so'm. Agarda Jag GS6 avtomobilini hozirlay ko'rsatamiz. Agarda Jag GS6 mana shu 5 kishilik oilaviy crossoverni xarid qilaman deydiganlar uchun bu mashina ham 3 yillik garantiya bilan bo'ladi. Shot spravka bilan ofitsialni dilerdan xarid qilasiz. 314 million 800 ga tayyor mashinani olib chiqib ketsangiz bo'ladi. Juda ham shahar uchun zo'r mashina.
Menimcha hozirgi kunda avtosalonimizda bor bo'lgan barcha avtomobillarning siz bilan narxini tanishtirib o'tdim. Agarda sizga ushbu video yoqgan bo'lsa, like hamda podpiska tugmalarini bosishni unutmang. Hamda video haqida o'zingizni shaxsiy chin dildan bildiradigan fikrlaringiz bor bo'lsa, kommentariyaga yozishni unutmang. China Motors'da qoling, China Motors xalq tanlovi.